Jamshiddagi bu ikinci filiallar aka. Ha, ikinci filial aka. Ha. Hozir bitta sira sotildi. Sotildi aka, dastur yaqib beryapmiz aka, popga. Bu popli akalar ketyapti. Oldi aka, popga akalar. Bu qanaqasi endi bu? Redline aka 100 ga chiqadigan. Tezligi ham, mikrofoni bor aka. Ha? Eng zo'ri. Chiroyli holatda qilib beribsizlar-da, narxlarni ham kelishtirib berganmiz. Yo'lda qilib berdi aka. Xudo xolasa, hop, endi bari tanishtiramizmi? Aka, chuntasi kutramiz aka, eng arzon skuter aka. Kilometr 40 ga yuradi aka. Hop. Hozirgi kunda narxi aka 3700 ga ham bor. Aha. Hop, shettiga bitta savol aka, adresni zo'r qilib tushuntirib bering, shetda yangi joyda. Adres aka. Namanganda. Hop, Eshavot svetofor bor aka. Aha. Eshavot svetofor tagidagi aka. Shekka kelib telefon qilsang, kutib olaman. Tenkalar bor, bemalol mashinani ham qo'yib, Vespetislar, skuterni, Muravi, Baselar hammasi bor. Video davomida ko'radigan bo'lsalar, narxlarni batafsil tanishtirib o'tamiz. Hop, bu yonidagichi? Bunisi aka 5 ta akkumulyatorlisi. 4800 ga ham bor aka. Bu 60-70 yuradi. Ha, yaxshigina yurishdi. Telefon pastavkalari bor aka, pulti bor, pultlari bor mana. Ko'rinishi chiroyli, svetlari ham zo'r. Ranglar har xillari bor aka, qorasi bor. Bordi. Hop, bunisichi? Bunisi 3700 ga ham bor aka bunisi. Chiroyli qilib berilaveradi bunlar. Bu tomonda sakatskalari bor aka. 5 ta akkumulyatorli. Sakatskalasi ham chiroyli aka. Sakatskalari akkumulyator 5 ta aka. Hop. Yurish masofasi 60-70 yuradi aka. Yaxshi yuradi. Tezligi 50 ga chiqadi. Bakovoylari ham yaxshi. Bakovoylari bor. Motori ham 5 soatli aka. Aha. Hozirgi kunda narxi aka 5.5 ga beriladi. Chiroyli narxlarda qilib beriladi. Buni arzon varianti bor, 4 ta akkumulyatorli 16 razmer bu ham aka, sakatskaligi. 4.5 ga beriladi aka. Chiroyli qilib beriladi. Bunaqa beramiz. Hop, aka, O'zbekiston istalgan joydan ko'rsa, shu videodan ko'rib turib, screenshot qilib sizga rasmini tashlatsa Telegram, WhatsApplardan. Xuddi o'shani olib beriladi. Xuddi o'sha boradi aka. Kelishgan holda pulni xollasa to'liq berishsin, xollasa yarmini beraveradi aka. Qo'yam borganda berishaveradi. Hop, bu yonidagichi? Bir xil bu ham aka, bizlarda ham bor aka. Velosipedimiz bor aka. Bularimizchi? 50-60 yuradi, tezligi 60 ga chiqadi aka, eng zo'ri. Amazator ikkitali orqasi qo'yapsiz. Olda Amazatorli. Pastavkalari bor aka. Kattagina ekan-a. Kattagina aka. Buni hozirgi kunda narxi aka 5.5 ming aka ham bor. Ha, svetlari ham bor aka. Svetlari bor, pavotlari bor aka. Pavotlari bor. Pult ham yuradi. Pultlari ham bor. Hop, bu yonimizda. Velosipedlar aka 1.5 ming aka ham bor. Ha, yaxshi buyum narsa aka, xudo xolasi. Yaxshi narsa aka. Azo varianti ham bor bu yerda. Hop, bularichi? Bular 1.2 ming aka ham bor aka. Ha, mana. Bular 1.3 ga ham bor aka. Mazaqli minishadi. Egallari ham. Baquvvatdanagina. Egallari pulklari ham bor. Bor. Yosh bolalarda oyog'i sepki kirib ketmasligi uchun ham chiroyli mana xavfsizlik qilib o'ylab qo'yilgan ekan. Hop. Endi bu bularni ko'rsataveramizmi? Chiroyli aka, ichkarida har xil velosipedlarimiz bor. Muraviyda aytib kirib ketdi. Muraviyimiz aka 1 tonnalik aka. Hop. 1700 dollar ka ham bor aka. Aha. 1 tonnalik bor bu tomonda, chekishnasi aka kichiroq. 1600 ka ham bor. Aha. Kelishgan holda bo'ladi. Dastlabki beriladi aka, xudo xolasa. Hop. Shug'ildiraylinglar. Shug'ildiralar aka, 14 razmer 850 ming ham bor aka. Chiroyli qilib beriladi mana. Masa qilib minishadi. Sportinglar ham bor aka mana. Ulardan 1300 ga ham bor aka. Aha. Xo'p, aka, hozir batta joylaring kichikroq aka, imkon qadar shekka qilingan. Undan tashqari skeletda ko'p. Skeletda ko'p, xudo xolasi. Ranglari bor. Hammasini tanlasa bo'lar. Baselachi aka. Baselarimiz aka 250 ga ham bor aka. Aha, bunisichi? Kattasi 3000 so'm ka. Qancha suv sig'adi? 500 litr aka. 500 litr mana. Endi ichkariga kirib, ichkaridan sizlarga ham bir ko'rsatib beramiz mana. Oh, imkon qadar assortiment chiroyli qilib terib qo'yishdi. Xo'p, mana shu birinchisi aka. Mana shu aka 5 ta akkumulyatorli. Xo'p. 500 motor 60-70 yuradi. Tezligi ham 50 ga chiqadi. Chuntaklari bor ekan. Mana aka tezligi 50 ga chiqadi ekan. Oh. Ha, tezliklari 50 ga chiqar ekan. 5 yurmayapti. Aha. Pavotlari bor ekan. Pavotlari bor. Hozirgi kunda narxi aka. Aha. 5 million beriladi aka. 5 million beriladi. Xo'p, bularimiz Redline aka. Aha. 100 ga chiqadigani 6 ta akkumulyatorli. Aha. Hozirgi kunda narxi aka 900 dollar kam bor. 900 dollar kami bor. Yo'lda qilib beriladi. Qani e'tibor berib qo'yasizlar, maza qilib minasizlar mana. Buyum narsa bo'ladi aka. Xo'p, bu yonidagi Dugala skuterimiz bor aka. Xo'p. 750 dollar kam bor aka. Aha. 5 ta akkumulyatorli. Bu ham 60 ga chiqadi tezligi aka. Tezligi yaxshi. Shuning o'zi Dugasi yo'qi bor. 700 dollar kam bor aka. Ha. Farqi Dugasida aka. Dugasida farqi bor. Lekin tavsiya qilasiz, buni ham olish kerak. Bu ham zo'r. Tumichkasi ham bor orqasida. Puliga qarab, puliga yarasha. Puliga yarasha chiroyli qilib berilaveradi. Svetlari tanlashaveradi. Tanlashaveradi, har xil svetda bor aka. Aha, bularchi? Ular bir xil aka, 700 dollar kam bor aka. Shotkachi. Bunisi boshqacha. Bunisi 5.5 ming kam bor, 5 ta kilometrli aka. Hop. Yurishchi kilometr? Kilometri 50-60 ga yuradi aka, tezligi 50 ga chiqadi. Svetlari ham yaxshi ekan mana. Yonidagichi? Sakatskaligi 5.5 million kam bor mana shunda. 5.5 million kami bor. 4 ta akkumulyatorlisi bor, 5 million kam bor aka. Kami bor. Hop, undan tashqari bu tomonda ham bor aka. Velosipedlar ham bor aka bu tomonda. Velosipedlar ham ko'raylik. Hop, mana velosipedli 3 kilogram skuterimiz bor aka. Hop.
Hozirgi kundan narxi 850 dollar kam bor. 850 dollar kam bor. Yo'lda ham beriladi aka. Aha. Juda ham zo'r. Yoshi kattalarga ham, yoshlarga ham, bog'chaga olib kelgan ayollar ham hozir bemalol minorada buni. Minorada aka. Bemalol. Gaz tormiz. Gaz tormiz aka. Bemalol. Balasatisi ham bor aka mana. Buni nech pul qilasiz? Buni 850 deb beriladi aka. 850 deb beriladi. Kelishi oldida bo'ladi. Ularimizchi. Buni 4800 kam bor aka. Kelishi oldida bo'ladi. Kelishi oldida qilib beriladi. Boshqa ranglari bor skatimizda aka. Xo'p. Vespetlarimizchi. Vespetlar ham 850 1400 so'm aka, sportivli. Ular 1200 ming kam bor. 1 million 750 har xil aka. Ketaveradi. Ketaveradi. Yoshiga qarab. Buchi, 3 xildranglar aka, 2 kishiligi. Aha. 1100 dollar kam bor aka. Bitta funksiyalar o'zingiz ko'rsatib bering, qanaqa funksiyalari bor? Funksiyalar orqalari. Karzinka bo'ladi aka mana. Uchta yurt ko'taradi aka, xudo xolasa. Uchta qop ko'taradi. Bemalol xarajat qilib borib kelishsa bo'laveradi. 56 mil yuradi kilometr ham aka. Tezligi 50 ga chiqadi. Xo'p, yig'ishtirsiz, nechta odam sanab? Yig'ishtirsak 2 ta odam ketaveradi bemalol aka. 2 ta odam ketaveradi. Qisqa joy. Bitta cho'ntaklari ham bor ekan, suv qo'ygani, to'g'rimi? Ha, cho'ntaklari bor. Suv qo'yib qo'ygani, batta ochib chiqiladi shekilli. Ha, eshigi bor aka. Eshiklari bor ekan mana. Xo'p, batga ham o'tirsa bo'laveradi. Kishi o'tirsa bo'ladi aka. Uchnoylari bor aka, to'rmizlari bor. Tormizlari, kilometr qana yuradi. Kilometr 60-70 yuradi aka bular. Nech pul narx hozirgi kunda? Hozirgi kunda narx aka 1100 dollar kam. 1100 dollar kam bor. Bu qalaylar pulinglar ham bor ekan. Mazaqlashadi u. Yosh kattalarga ham, yoshlarga ham qulayman. Orqalardan qarang, oh, pavorotlari chiroyli qilish. Dugalari bor ekan, pastaklari, dugalari ham bor ekan. Mabodo orqaga birta joy yurib olsangiz ham hech nima bo'lmaydi mana. Xo'p, undan tashqari bularimiz aka? Bularimiz aka 3700 kam bor aka, o'tib beringlar. Aha. Kam bor, 40 ga yuradi. 50 ga chiqadi tezlik aka. Yo'l kattasi bor shuni, 5 million kam bor. 16 razmer, 5 ta kvadratli. 5 ta kvadratli. 60-70 yuradi bu aka. Bu tomon narx ranglari bor, tablab olish o'rniga. Narx ranglari bor aka. Imkon qadar zo'r qiliq berar ekan. Xohlasa aka, yaxshi ko'ramiz. Klient telefon qilsa, klientni imkon qadar ishlarini bitirib, xursandchilikda qilib beriladi. Bo'l, Telegramda yozsa bo'ldi aka. Ular qatdan O'zbekiston salgan joydan bo'ladimi, Rossiyada musofirda ishlab yurgan kugalarimiz bo'ladimi, farqi yo'q. Farqi yo'q aka. Ular ham to'lov qilishsa bo'ladi aka. Mana hayit bayram kelyapti, dadalarni, ukalarni, akalarni xursand qilmoqchi bo'lsa, shu tizga tashlasa, necha kunda yetkazib berasiz? Namangan, Namanganda bo'lsa, bir kun yetib boradi aka. Xo'p, qolgan joylarga masofasiga qarab shopping bilan gaplashib, chiroyli qilib yetkazib beradilar. Mashinalarga yangi. Depski mashinalarchi? Depski mashinalarda 2 milliondan 5 milliongacha bor aka. Endi ochilar ekan, kashtada xolasi. Ashtepadagichi? 2 million kam bor aka. Katta kichiga qarab ketaveradi aka, mana. Do'stlar, bemalol murojaat qiling. Samokatlari bor aka, samokatlar ham. Samokatlar qana bo'lyapti? 150 mingdan 5 mingacha bor yo'q aka. Aqllari. Imkon qadar joyga qarab turib, hozircha nima qilishibdi? Joyda yana kengaytirishadigan, xudo xolasa, filiallar ham ko'payadi. Filiallar ko'payib, ko'pchiligiga qulay bo'ladi. Xudo xolasa shu ketishda Samarqandlar, qolgan joylarga ham ochasizlar aka. Xudo xolasa o'sha yerda akukalarimizga ham qulay bo'ladi. Do'stlar, mana sizlarga qo'ldan kelgancha ma'lumotlar berib o'tdik. Xato kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Kommentariyada o'z fikringizni qoldiring, nomerlarni qoldiraman, bemalol Telegram, WhatsApp orqali ko'rib zakaz qilsangiz, uyingizga chiroyli qilib yetkazib beriladi.